Ustozlar kuni tadbirini unutilmas, yuraklarga yetib boradigan bayramga aylantirmoqchimisiz? Tasavvur qiling, zal gullar, sharlar va ajoyib bayramona bezatilgan. Eng boshida sahnada o'quvchilar ajoyib she'rlar o'qishadi. Keyin esa birdaniga hammani quvontiradigan sirli qutilar paydo bo'ladi. Ustoz va o'quvchilar qiziqarli savollarga javob berib, zalni kulgu va quvonchga to'ldiradi. Birdaniga musiqa kuchayib, ekranda "Rahmat sizga ustoz" yozuvi porlaydi. O'quvchilar qo'llarida rangli gullar, sharlar bilan fleshmob boshlashadi. Bu esa ssenariyda to'liq qilib keltirilgan. Shu ondayoq zalda unutilmas wow effekt paydo bo'ladi. Bu tadbirda oddiy tabriklar emas, ustozlarning ko'ziga yosh keltiradigan, qalbini quvontiradigan maxsus lahzalar bo'ladi. O'quvchilar ustozlarga samimiy xatlar yozib, sahnada ularni o'z qo'llari bilan topshiradilar. Ustozlar esa shu xatlarni ovoz chiqarib o'qib, kulgu, quvonch, minnatdorlik hislariga sho'ng'iydi. Ssenariyda juda ham ko'plab ajoyib sahna chiqishlari, ajoyib usullar, o'yinlar keltirilgan. Masalan, kelajakda maktub teatr sahnasi. O'quvchilar turli kasblarda shifokor, olim, o'qituvchi, san'atkor bo'lib chiqishadi va o'z kelajaklarini ustoz saboqlariga bog'lab minnatdorlik bildiradilar. Mana shunday boy, kreativ va samimiy ssenariy tayyor. Ssenariy ichida bundan boshqa sahna chiqishlari, ajoyib kreativ usullar va metodlar, turli xil o'yinlar keltirilgan bo'lib, sizga faqat uni qo'llash qoladi xolos. Tadbirni o'tkazsangiz, ustozlaringiz hech qachon unutmaydigan bayram sovg'asiga ega bo'lishadi.